qilg'ular. Xovzandachi shaxsan bütün xovzanda men bevos ko'rish qilyaptim. Tuvanda Ebikam qaytishibdi deydi. Ebikam qaytish. Ey, yuraklarim sep ketdi. Unda yolg'on gap taqatmanglar, men hozir nim qilay aloqalashay deb aloqalashib darhallam. Ebikamning "Hey, yaxshimsizlar" degan shoshmingizni qo'yib tadimishadi. Men hayatda buna ağa shoshmingizni qo'yib tasam, men kulib. Shundan de, mush elsingan saqsaqsız. Oy, men kulib. Ebikamni qachalashtırib o'tib bo'ldi. Tillarimni chaynab, bir yoset yo'g'animdan bunda jiq kulmaydi, bek kulib ketbarmayman. Küldürüp, Absalam aka xush kelibsizlarmi? Endi bu bevos ko'rchilik qitib olmayli deb erkin ozoda o'ltiryapmiz, to'g'ri tushuninglar. Ömrünüz uzun bo'lsin deb nonushadan Malikada rahmat hammalarning qo'llab berganiga. Endi jut nima ustozni charchib qo'ymayli. Mushu tuvan xalqning huzuriga siz bir naqsh etib beramsiz aka? Bo'ldi. Teşekkür. To'liq emas do'stlar, to'g'ri tushunishinglarni umid qilmayman. Demak, loyin qilgan naqshamni sizlarga qo'yib berdim-a.
Gidimsiz bu alem aylanar külge Hatlerim namune hatlerim ülge Endi Rahmat. Oy, abay, Oh, qanday ahvoling? yaxshi, yaxshi, sen xili yaxshi kelsa, xo'sh bo'ldim ko'rib. Oy, rahmat. Oy, ko'zoynakdan taqsam aytmoqlaga. Abay emasmi bu donliq bir yozuvchidan bir 5-chi qiryotdi deb. Bu televizor ko'ryaptimda, o'rtirib roman yozyaptimda deb. Bunaqa yozgan romanning mavzusi har qachon qiyomat qolgan sakra degani. Urumchilar fidoyi bo'ldingmi ya? Fidoyi bo'lib bo'ldingmi? He? Bo'ldi, o'zing sayt to'shiding degani. Bir chamg'ona xotin chiqib talishib yeb uyni ichida. Ayoling darrov yemaydi, chamg'oni ko'kin chiqarib yeydi har qachon. Yaxshi tamoq atgan kuni ayolingning beshida gitar chep o'tading degani. Qo'ldan taqishib ketmasin deb omonayni aytib. Feyzuva. Alamet. Qanaqamizmi o'ylar echilmaydi, qara ko'tildash tushdik biz. Ya kötüldüm sen bombaydı, sen kötüldaşkı yaralga adam koymuş, qiqas koy sen. Cho'ng qiqas. Biroq bak qiqas qilib ketding deb teshin choptirib o'tgan uyning. He. Derizdan chiqarib yeb boshlab ketdik. Hozir bu 2 kun bo'ldi, talalar chiqib buni. Qanot quyruqni qiqib. Basirpagan tuxumlarni bosmay o'zimiz paloq qilib o'tadik. Hozir Javdat meniki turibdi qara. Yaxshi bo'pti. Javdat nima aka olding degini? Aka oldim. Buning ma islamimizda eshitimiz qavmida demişa tug'un debchi. Hozir ashta qishtimsiq chaqchaqlarni hukumat menga akib beryapti. Biz 7-8 qilsam chaqchaqchidan taqi chiqdimi? Amdini ariqib qolganini e'lon chaqdi deb hukumat qaytib berma. Men basab to'g'liq vaqt ekan, uyingga kirsam, rost chaqchaqchilar sening uyingda keras. To'g'liqni chiqarib atdim, she'rni dum yozib qo'yding deb. To'g'liqni uchib. Uni bek yozdi. Uni bek yozadigan bo'lib ketdi to'g'liq. To'g'liq dars nima aytyapti? She'rni anday yozsa, manday yozsa deb. Mening beshim kelib she'r qo'ydi u. Qabristonda qiroat qilgandekchi. Yana beshim kelib o'qiyotib chiqdi. Hozir nazar chiroqlar kam bo'lgandan keyin. Zan yaxshi turibsa. Xili yaxshi. Yaxshi olsang buni. Tedarg'a nima degan mana shu orliq chiroq qisib ekranda bir uyda o'tirgandek o'tirib paranglashdik. Shu mab Javdat bek yaxshi qilibdi. Bu ishni bugun mana bek yaxshi o'rinlashtiribdi seni. Yuzda nurg'unmish xalq bilan bir ko'zga naqmada men bayatdan Javdatga ma'qul deb bo'lib undidarda uning kendi yana ocholmaydigan bo'lib qilib to'xtabdi. Ben işim tüketip kırıplam, derhal içiplam ulgandım hem de. Ve sen bilen köreşkeş, sen diye bizdeki bir tahrimez. Sen bizdeki, müşü çarçak diyen müşü kıykas kılıp, anın kendi kıvatka işlerin onundan isel, özen katları isel, senin dek müşü ustaz, senetkarını kollamay, kimni kollayımız. Cevdet, rahmetçima, mikraya çıkınlar, bek müştak çıkınlar. Rahmat. Rahmat aytgan ish yo'q aka, rahmat yo'q. Meniki to'mrimda yiqayotgan, yuragimdagi yayrayotgan tan hammasizlar shu san'at uchun aka, shu sizlardek ustozlarni hurmat qilib, sizlardek ustozlar bilan tang qadamda mengib aka, yoshlarni tang yetaklab, bo'libmi shu san'atimizningki texmi safoliq, isil, pakiz bo'lish uchun har vaqt aka o'zimningki kuchini chiqarma deydigan gapim shu. Isil yaraysa, ma bugun ma qilgan ishimni bek yaxshi ish bo'ldi mana. Şunda yaxshi bir jubovalda ben açmay desemmi bir aşkım kelip to'xtabdi. Ben
Muşunda bir kızıgan cubağını kömeyim aşmakanda nerede içi olamam yok yerlerimi içi olamam ki depço. İçip abay sana ulusam kesile aldıraş yibi çıkkanda ulgan ben kirip lan ulgandım. Ulusam lanmıga olanmay şunu ola ankışla yakıvatıdı dedi ençil sevirdin olap birdem sevirdin bilen paranlışıp ulumamsı cevdet dedi ve aldıraş etsem ankışı nakşi itivatıdı dedi. Digente nakşi itip oğandım daha kolay dep tursam ankışı. Ulanıp kaldı ben nakşı tükke okşaydı dep lan salam kıttım karsam nakşı çıkıvatıdı şunu olan akıllarım bilen ma cevdetkan bilen ma mikrayet edemiz çıkınlar. Bağan sıra yaşır git bardı o ebekamdan gepi işengen olmaydı o gang tak tak gap kıldıgan tutsa. Şunu olan şunda yaxşı bir juba bulaptı bu. Ebey aka, ben bir gap bersang aka, hazır ma bizninkide barlıq körüvatqan aka, seninkide körüvatqan barlıq ixlasman körürmenlerge Mehri Hayat, şundaqlı Hebikam, şundaqlı men Cavdet namıdan otlıq salam yollayma, şu azizlerinin, şu qadrdallarının vaqtını ajırtıp, şu bizni aziz görüp köygənligidən şundaq 18 min ebeykamnikizm belkim jiqqu deyme. Meninkide ben açtım bir gaylık hozarını teşvik kıldığın gün emas, menikiye 132 adam boptu. Şu barlıq adamga otlıq salamimizni eli xalqınınki, her millet xalqının xuşçaqçaq ulcu xalqının otlıq salamını yollaymiz aka. Rahmet. Hoş gepsizler. Avaz çıqıvatamda? Sevirden İmam aka, ustaz, yaxşımsız, müşaqtınız xayrlik bolsun. Rahmet. Sevir aka, salamet bol, işlerin oңuşluq olsun aka, yaxşımı, şundaqla özümüz taraptiki, sen taraptiki barlıq şu bizni körüvatqan Xavzandiki dostlarga Hebikam, şundaqla men Pekir Cavdet, şundaqla singlim Mehri Hayat, şundaqla G'uljidiki barlıq her millet xalqidan otlıq salam yollaymiz ha. Ha, undaq biz aval Sevirden İmam ustaz, biz sizning mansıgan biz fınsalarınızda qıyamdıq. Men o'quvchi, ali mektep o'quvchisi, texim shu bevos ko'rish qilish jarayonida o'zimni yozgan she'rlarim bilan bevos ko'rish qilib, xalqimizning qalbidan o'rin olib degandek ta'til mezgillarimda shunaqa qilayotgan bugun Cavdet akam menga ayrim xat yozib, bo'lsa shu yaxshi bir sahifa o'rinlashtirib, shu el so'ygan dangliq chaqchaqchimiz xalqimizning faxrlik o'g'loni Hebi akamni bir ziyorat qilgan bo'lsak deb bir ziyorat xat tersak oddiy bir xil çayxon paranglarga o'xshash bir suhbat uyushtirdik. Bugun shu maydonga men nihoyat suyundim. 18 mingdan ortiq 20 mingga yaqin xalqimiz Hebi akamning paranglarini anglaymiz deb kirib, o'ltirib, qo'llab quvvatdi. Bundan bek suyundik. Cavdet akam ishimiz qilgan ajrimizga shundaq bir nim qilib qoldik. Yengillab shundaq xushib qoldik. Anandan keyin endi bu mikrofonni RGB bo'lgandan keyin deymiz. Endi Mehri Hayat shunday yaxshi gap qildingiz ukam, bo'libmi? Biz barning qadrini qilishimiz kerak, yo'qning armonini qilmasligimiz kerak. Çünkü barning hayot vaqtida qadr qimmatini qilsak, har vaqt azizligimiz, hurmat topamiz. Shundaqmi Sevirdinka, o'tadingmi? Bek yaxshi o'tdi, gaplarni bir tugitib, anandan keyin chekit urilgandiroq gap qilay deb. Mavut mik tik ketdimi? Beraymi, ustozga beray ya? Keyin o'tagan heykelmi ya bir odammi? Heykel mi deydi sizga? Hebikamniki kardon qiymisi yo'q. Ben yedim resmini heykelni qo'yib parang qo'yib Salam Sevirden, qanday ahvoling? Salam, rahmat. Yaxshi. Xo'sh kelibsan mana. Sening didoringni shu bor orqali ko'rishganimdan nihoyat xush bo'ldim. Cavdet nihoyat yaxshi bir ishni o'rlashtiribdi. Bugun men xush bo'ldim bo'yinimdan. Sen bugun mana tomoshabinlar bilan bir yuz ko'rishish fursatiga ega qilibdi. Men shunday xush bo'ldim. Bayatni yaxshi gaplarni deyishgan. Shunga bugun chiqib bayatni abayi bilan birlikda mal yemay qilayotgan. U menikidan chiqib sizlarga bir salom qilay deb unda qildi. Abayning keyindan men ulay deb o'ylagandim. Rastiganda shunday yaxshi bo'ldi. Men tarafdagi meningki teatr xonimda o'ltag'anlar shunchalik qo'shib ketdi. Bayatni yog'i shuni talab qilgan.
Ben yani gözlerini takmasam seni iniq göremeydi ekanman. Ben yaman şuşan bo'lay deb taqagan ko'zoynak emas, men yaqinda toz ko'rolmaydigan bo'lib qoldim-ku, hamda yosh 40dan 50 ga qarab mangan. Ishqib sho'shan bo'lib ketsa, hamda bosh tarafga bir labo ishdan kiyib olsang, tazim sho'shan bo'lsa. Ha, cho'kan batigi. Yesin. Seni maşuk ürettikti dep anlap, elimini seylide bağlap, seninki ölmekti dep anlap, bayavan çölede jığlap. Maşında bir işlavlap ketdi. Shu necha tilpin qildi, shanba odamama aytgan edim-ku. Onasi yo'llab to'q taqaq o'zam bo'lsa. Başta qishloq qo'yganmiz. Ulgurmay qolmay, savirdim biz bir ko'rishay deb. Hamda bo'p qolsa. Bak bizden körüş bo'lib, Hamda bir yo'l qilyaptim hamda sen bo'lgan ekan hamda ashaqqa bir chayqan paranglar ichib olamdiq deb. Aya desam kimlar bo'lgan chaqirib toza qilsin. Desam kam Davudjon Nasrlar bo'lgan ekan. Chayqan parang qiz-qizda. Riyosatchilikka Çayxan paranglar qizida qarasaverdi. Qizimizni g'inavatirib otni oldiga epli akuytidi qara. Zan. O'ydima, yaxshimi o'zing? Yaxshi, besh qamallar var. Sen kechakka qilmasang tujul baka. Şeyimiz xudo, ömrimizni bas. Ha, shu boshni to'rt qatim o'ltirdi meni. Ma to'rtinchi bir o'libdi deb. Oblikim kam ketib qoldi, qara, oblikim ketdi. Degan angladim. Yaxshi naqshimizdi. Bo'pti. Tak bizning taqdir yaxshi naqshchimizdi, ustozimizdi. Başında hazır tekin ayram xonamda shu klubimda shu keladigan jiroq ketganlik, kelmaydigan ketmaydigan degan narsani yaxshi naqshav. Shunga o'xshash gap. Men ko'rishda xush bo'ldim. Gerçi G'o'ljiq dekki deb ko'rishmagan bo'lsaqmi, sen endi butun Shinja xalqining faxrimiz, saqlanchimiz, shundaqla bizden bir nurg'un yoshlar o'ziga o'rnak qilgan abidimiz desak bo'ladi. Chunki sening qilayotgan yaxshi ishlaringni hech qachon unutib qolgan emas. Shundaqla hozirgacha ta'riflab kelyotdi. Bizmi qandaq bir vositada sening bu shundaq yaxshi odamlar ta'rifini qilib kelyapmiz. Faqat shu salomatlik jihati, shu salomatlik bo'lishingni biz orzu qilamiz. Har vaqt salomat bo'lishingni orzu qilaymiz endi. Nurg'un qo'llag'uvchilar va mana men tarafdan hozir shu nima Javdatnikiga chiqib fenshan qilib, shu hozir go'nju qilib qilyotganlar hammasi seninki. Mundaq aytgan chog'da rahmat. Birodarlaring, do'stlaring, rahmat. Hammasi sana shunchalik oliy salomlar. Rahmat. Sen chiroyli turibsan, oho, chiroyli. Ya'ni voy o'ylanmasam yosh tutsam tag'i. Sen o'ylanmagan bola bo'ladi-ku. Er emas. Taloq yugurib chiqib, betxashlik qilsa men o'ylab ketdi deb. Tangslan oynayman. Tangslan oynaysan, qo'yma undan. Mana bu shunda Javdatlar kiyotganimiz kelib mana programmalarni o'rlashtirib, bizdan uchrashtirib, nurg'un odamlarni uchrashtirib, bundan ortiq baxtlikka, nurg'un odamlar ko'rishyapti. Rahmat sana. Aynan bizning orzusi qo'lingdagi shu cho'qinonki tushib arzu qilamiz. Qo'limda cho'qan bor. Savirdan kamniki sana ko'ngilda bir naqshi bir taklif qo'yg'ana bormi deb savirdan so'ragan. Hozir birini aytgandim deydi. Bir naqshang bo'lsa anglaymi deganimda.
Salametliğin ne geçeceğim çıkışsam bulmaz. Özün bilip bir nakş. Yakşı nakşedin birine. Yaxshi. Çatap yok, çatap Rahmet, yok. rahmet. Senden aylansın. Kolumdan kamçını algın sen atsan al balam emdi kolumdan kamçını algın sen atsan al balam emdi uzun yollarda ardım ben alay bir kez aram emdi uzun yollarda ardım ben alay bir kez aram emdi Sizlerge kalmadı afsus artıkça bisat mendin artıkça bisat mendin Sizlerge kalmadı afsus artıkça bisat mendin artıkça bisat mendin Vatan elge yaranlık bu Ümidim şu minin sendin Vatan elge yaranlık bu Ümidim şu minin sendin Atanı bir ecr körme Töküldü sap alav terim Atanı bir ecr körme Töküldü sap alav terim Seni erkilce oğlum Şöyle ya bulup kendi Seni erkilce oğlum Şöyle ya bulup kendi Cahanın hulki şunca Kile oğlum suyup koyğin Kile oğlum suyup koyğin Cahanın hulki şunca Kile oğlum suyup koyğin Kile oğlum suyup koyğin Atan tiken küçeklenir Tüye su kuyup kuyur Atan tiken küçeklenir Tüye su kuyup kuyur
su quyib qo'ygin. Ebika hozir shu bizniki ko'rayotgan barliq do'stlarimiz, ba'zi do'stlarimiz deydi, Ebikam qo'liga cho'ka oladi ekan deydi. Endi mana cho'kining o'ziga xos bir hikmati, nima hikmati bor, shuni bir deb bergan bo'lsa deydi aka. Mavloniya ustozdan baka. Solchma. Mikrofonni qilavergan. Rahmat barliq qarindoshlar. Endi bu chaqchaq qilsam cho'k elishlik sabab. Cho'kamsam chaqchaqim ishtik chiqmaydi. Mash kichigim tat cho'k elib. Uni keyin 5-6 bir chaqchaqchi bo'lsa, cho'qim qo'limga cho'k elishim kerak. Bo'lmasa 5-6 chaqchaqcha tang kelamayman. Ilhom qochadi. Men bu qolgan bir xil shu odat bo'lib qopti, cho'k tutish. Men shu odatga oshqozonga cho'kni tutamayman, shu odatga oq cho'k tutaman. Yenik qo'lda yenik to'xtaydi. Darrov jirib qilqini bo'ladi. Ayta cho'k bilan mana yog'i. Men cho'k olgandan keyin yesam kamlamni buni ishtiligi tutdi. Hamda buning tankagini maydo deb qaratdi. Cho'kamsam ilhom yo'q ekan deb qaratdi. Shuning uchun men cho'k olgandan keyin 80 da manga 90 da manga. Aydada maynaja qo'yramanda chaqchaq. Ayda. Bu cho'kining aloyidligi shu. Nurg'un bolam cho'k tutib chaqchaq qilib boqdi. Lekin uning cho'kisi oxirida qo'ldan tushib ketib qoldi. Oxirgi davomlashmadi. Men 10 yil Menga cho'k tanlamading-ku. Yo'q, sana tanlamadim cho'kini. Seni sarat changiz tutib deb. Shunga men shu cho'k orqali men nurg'un yerga kirib chaqchaqni ishtiq qildim. Men unga chaqchaq oningda ritmlik chiqadi ekan deb cho'k orqali chaqchaq turishibqa cho'kni ishtirib mang'izaman. Shu odat bo'lib qopti menga. Shuning uchun men shu nurg'un cho'k tutib chaqchaq qilib boqdi, qo'ldan tushib ketib qoldi. Mening qo'limda hozirgacha cho'kam bor, uyimdim bor. Vesin qo'ysa. Turib cho'kini qo'limga qo'yib qo'ymay chaqchaq yesim kelib qolsa. Meningda shu nurg'uni so'rgan bu cho'kining nima aloyligi bor deb. Cho'kining hech qanday aloylik birisi tomoq yeydigan aloyligi bor. Yana birisi mening chaqchaqimni ishtikiltidi. Iliq eshak mensam tayoqni gampichi urgandek. Ayta yopash qurib chaqchaqni ishtikildim. Shuning uchun cho'kaganki chaqchaqim 80 da mang'idi. Yenimda 4-5 chaqchaq bo'lsin tankilalayman. Shu aloyligim bor meningda. Rahmat aka, rahmat. Rahmat do'stlarga. Rahmat aka, rahmat. Ma'lum aka, qara Hibika. Ma bir do'stimiz bo'lsa, aman bo'lsin Hibikam deb bir she'r yozibdi. Sizga madiyalab o'qib beray-a? Talay yetim yesirni beqib olgan Hibikam. So'rinlarda xushchaqchaq kulib o'tgan Hibikam. Odamni o'ldi deb gap topmagan hay xalq. Illiqlikning faxri u, tirik tursin Hibikam. Baxti talay yetimni o'zi saqsiz bo'lsa-mu, put qo'lida jini yo'q, az tayoqda mangsa-mu. Tatlı japa bir ömür mangan yo'ldan vaysamay. Yetimlarning atsi timan yursin Hibikam. Turmush qurmay qeridi yetimlarni balam deb. So'rinlarda chaqchaq qilib Yaqubkamni go'shnan deb. U kelmagan so'rinda nadi kulki yangragan. Chaqchaqchilar palvoni aman bo'lsin Hibikam. Xalmurat Samat. 2020 2-can. Rahmat. Undaq bo'lsa men yana bir she'rni o'qib beray-a. Bu aziz do'stlarning bir finshan qilib berishni. Mana deydi. Mediya deydi. Qur'onjon G'ofur akamiz. Sizga tapizibda. G'amguzori bo'lib o'tding avomning. Nom shuhratlar qo'g'lashmading sen biroq. Erishibsan cheksiz hurmat olqishqa. G'adaymiding el oldida sen biroq. Yaxshilikni oyimiding hech kimdan. Kulpat kelsa el beshig'i mening deb. Erishmisi mehrlarga yetimlar. Quchoq ochding kelgin qo'zam jenim deb. Qutuldirding qanchiligan kasalni.
Teşekkürler sana bolsun yetküçe. Muhabbetten pürkelsun gülgunçe. Yaxşılık kıl bu dünyadan ketküçe. Öçmez namla kaldırdın sen tillada. Qağjırıgan qalblarni sug'urib, osmondagi yulduzlardek chaqnaysan, miskinlarning dillarini yo'ritib. Mehr bilan go'zal ishgan bu dunyo, berganlarga berdikan qaytirib, yar yo'lakda o'tsang hamma manguga, ojizlarning dillarini yo'ritib. Esim. Didar ko'rishganligim uchun pek xursand bo'ldim. Har qaysingizlarga ko'pdan ko'p rahmat. Buning yana sizlar bilan davomli didar qiymat ko'rishib turish uchun hammalarni teni salomat qilsin, meniki ham salomat qilsin. Ömür uzun ko'ringlar, turmushinglar baxt bo'lsin. Rahmat sizlarga, xo'sh.